Akalar, biz платный yo'ldamiz, pulini to'lab kelyapmiz. O'zbekiston emas bu, birinchidan aytib qo'yaylik oldindan. Jarima, parima degan narsa yo'q. Bu платный yo'lda kirib, xohlagancha bosilaveradi. Shunaqangi holatdamiz. O'zbekistonda eng tez yurgan odamga jo'natib qo'yamiz. Просто так lak bosib qo'ysa bo'ldi, xursand bo'lamiz. Ketdik mana, joningiz. Woo! 300 akalar, 300. Просто 300. Onasini emsin, onasini emsin, bo'ldi, ag'iga do'q yetmadi akalar. Лайк, поделиться bosamiz. Hammaga rahmat. Qanaqa mashinalarni kommentariyada, izohlarda qoldiringlar. Sog' bo'linglar. Bunaqa yurmanglarmi?